Şams surası Makka'da nozil qilingan 15 ayetten ibaret. Mehribon va rahimli Alloh nomi bilan boshlayman. Qasamiyot etaman quyosh va uning ziyosi bilan. Uning quyoshning ortidan kelgan oy bilan. Uni yerni quyosh yoritgan paytidagi kunduzi bilan. Uni quyoshni qoplagan tun bilan. Osmonlar va Alloh bino qilgan boshqa narsalar bilan. Yer va u yoyib qo'ygan boshqa narsalar bilan. Nafs va u yaratib tiklagan zotlar insonlar bilan. Darvoqa unga nafsga fisq fujurini ham taqvosini ham u ilhom qilib qo'ygan. Mazkurlar bilan qasamiyot etamanki, haqiqatan uni nafsini poklagan kishi najot topur. Va u nafsni gunohlar bilan ko'mib xorlagan kimsa esa Allohning rahmatidan noumid bo'lur. Samud qabilasi haddan oshgani sababli o'zlarining payg'ambarlarini yolg'onchiga chiqardilar. Qaysiki ularning eng badbaxti tuyani so'yish uchun qo'zg'aldi. Shunda Allohning payg'ambari Solih ularga Allohning tuyasidan uni so'yishdan va uni suv ichishidan unga to'sqinlik qilishdan saqlaningiz dedi. Bas ular payg'ambarni yolg'onchi qilishib u tuyani so'yib yubordilar. Bas parvardigorlari ularning gunohlari sababli ustilariga qirg'in yuborib uni barchaga barobar qildi. Zotan Alloh o'z ishining oqibatidan qo'rqmagay.